Aşkım, seni ben çok sevdim. Bor, tinchlik. Assalomu alaykum, aka. Turlaringiz bormi? Qayerga turlar bor? Hozir aktual bo'lgan Gruziya yo'nalishlarimiz bor. Qancha bo'lyapti? 777 dollardan boshlanyapti. Arzon turmi? Manga VIP paket kerak. 5000 dollarga tur qilib bering. Ota onamga nimalar bor? Borjomiga qilib beramiz. Borjomiga qancha bo'lyapti u? 900 dollardan boshlanyapti. Arzon. Manda pul VIP, pulim ko'p mani. 10 000 dollarga VIP paket qilib bering, maza qilib dam olib kelishsin. Xo'p, bo'ldi. Bir sevgan qizim ham yo'q-da. Agar sevgan qizim bo'lganda Maldivga qilib berardingiz 20 000 dollarga. Mazza qilib ikkalamiz dam olib kelgan bo'lardik. Ha, mayli, если nomerimni yozib qoling. Hop. 448 49 47. Kutaman qo'ng'irog'ingizni. Oyog'im tagidan qilma. Allo? Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man boyagi turfirmadagi qizman. Ha, bo'ldi, tanidim. Yaxshimisiz? Qayerdasiz? Man shu yaqin atrofda o'tiruvdim. Keling, bir gaplashib olamiz. Bo'pti, hozir boraman. Keling. Aşkım, Ishlardi. seni ben çok sevdim. Ya singlim, bu ham tozalash shart emas. Nima deyapsiz? Man boyagi turfirmadagi qizman, hozir telefon qildimki sizga. Maqsad? Man sizni yeb qoldim. Qachon Maldivga ketamiz? Sen eshitdingmi nomerimni? Qayerdan eshitding? Lokatormisan? Sevdim, to'xtab turing. O'ldim, kuydim. Jinnimi? Sen man senga telefon qil deb aytmadim, ani qizga aytdi. Qizda kuydim man. Kuyma mani de. Oldum divana, vanna, vanna.